Hey yo, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan man Codeboy. Bugungi videoda biz One Block o'ynaymiz. Va bu mani birinchi videoyim. Qani bo'lsam boshladik. Bye bye. Goodbye. Hammaga salom do'stlar. Mani salomlashish esimdan chiqib qolibdi. Mani hali YouTube kanalimda umuman video yo'q. Lekin yaqinda qo'yaman. Oldingi kanalim ham bor edi. Lekin u kanalim o'tib ketdi. Beshinchi jahon urushi. Urma. Men ham Qoch katta. Men bu videoni akam bilan olaman. Shuning uchun menga obuna bo'lib qo'ydi. Menga ham obuna bo'ling. Akamning kanali nima? Edit Boy. Edit Boy 447. Da. Akam padishka qilib, barga padishka qilib obuna bo'lmasanglar hech qachon bo'lmaydi. Men faqat video edit chiqadi. Voy sizga. Edit Boy, Edit Boy 404 deb yozsanglar, men chiqaman, lekin kanalimni nomi Asad Boy Edit. Yo'q, men bu yerda o'ynab turibdim. Videoyimni mani ham kanalim chiqadi. U qara nima chiqdi? Daraxtmi, taxtami? E bolla. Dedi. Kirichi. Yaxshi daraxt maniki. Daraxt. Men daraxtim yo'q. Yo'q. Bizani maqsadimiz bu yerda nimaligini biladiganlar biladi. Kattalashtirib bazani katta gigantozavr qilib tashlash kerak. Bo'lmasa obuna bo'lish nimaga kerak? Bizni video chiqarmasak yomon bo'ladimi? Zo'r narsa aytaymi? Ha. Mana shu daraxtni menga ber, senga ham narsasi beraman. Narsasi beraman, meni bersang ham bor, taxta ham bor. Nima bor? Nima bir bata bi. Dedi. Voy. Mani qo'lim keshiq. To'g'rimi obunachilar? Конечно, keshiq bo'lsa obuna bo'lib like bosinglar. Короче, bu videoda men obuna bo'lishni necha marta solganimni bilasizlarmi? Uxladim ekan. Nima men tushib ketdim yana. Chekka mahsani. Bu yerda yashash kerak. Urib tushirish kerak emas bu yerda. Hop, mani narsalarimni Ha, baribir bu yerda shahar inventar yo'q. Yes, menda daraxt bor. Ber, menda narsa taxta bor, senga narsa beraman. Mani loy qo'y. Agar men qo'yganimda hozir tushib ketardik. Ikkita bo'lib. Oh my god. Bo'lardik. Tak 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 i Cho'chqa tushdi. Harom. Cho'chqa. Harom narsalar tushsa yo'q et. Qochgin. Menga ham daraxt ber. Qoch. Bu mani taxta bor edi, tayyor. O, mani nimam kerak? Tepam bor mani oldida. Aha. Menda to'rt. Nima kirka bilan narsa yasashim kerak? Bu videoda tushib ketish mazza. Qara kerkimman. Sindirmam sizlar. Nimalarni? Kerka bilan. Men hozir bitta narsani qilaman. Men o'zi professionalman Minecraftda, lekin Ha, anchadan beri professional, o'ynamagan. professional. Anchadan beri o'ynamaganman. Sen hozir ancha esimdan chiqib ketdi. Obunachilar Shederga gap yo'qmi? Amirbekni Sheder zo'r bo'lsa like bosib obuna bo'linglar. Amirbekni skini Misr kanalining nomi nima o'zi? Goldboy. Goldboy MC'ni skini Misr bo'lsa like bosinglar. Maniki krasavchik bo'lsa like bosinglar. Bu versiyada har doimdek nima qilish iloji yo'q. Nima qilish iloji yo'q? Agar Kirkim bormi? Ha? Sindirmami? Bu versiyada skin nimada skin, yangi skin boshqacha yasash uchun anavi nimada pul to'lash kerak. O'shanga bu versiyada biz o'zimizni oddiygina Steve yasab qo'yganmiz. O'shanga bir balo, bir balo, bir balo. Shida zo'r bo'lsa obuna bo'linglar, короче. Короче, de. Man nima RTX emasmi bu? Ha? Ha, shader. Shader RTX qanaqa bomba bo'lib ketadi RTX. Man hozir bitta narsa qilaman. Tak tak tak. Tak tak tak. Tushib ketdi. Tak tak tak. Tegimi sindirma, to'g'rilamoqchiman. Oo, man chiqdim. Hozir nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Bo'ldi, keyingi video mikrofon chiqishini xohlasanglar, unda like bosib obuna bo'linglar. Like bosish bizga mazza. Negr taxtani ko'radi mana. Negr taxta. Negr taxtani o'rtasida anu Loy. Loy qadrli. Agar horror video chiqishini xohlasanglar, like bosib obuna bo'linglar. Ikkita like, bitta likedan keyin horror video chiqish. Bitta like'ga man bossam. Endi uchta. Uchta likedan keyin Man sen o'zing bitta akkauntingdan bosasan, man o'zim tushirsang o'zingdan ko'r. Tushirmayman. To'xta, mamlakasiga aylanib kelaverish kerak. Bir. Zato darajam bor. Zato mendam daraja bo'lsa kerak. Endi qurmoqchi edim. Do'stlar, horror videoda qanaqa mod bo'lishini o'zim ham bilmayman. Chunki hali mod o'zi yo'q. Hali tekshir. O'to o'ldirsang o'zingdan. Tekkinni o'ldirding. Shafqatsiz chinkinni o'ldirding. Shafqatsiz. Do'stlar, bizni hozir nima qilishimizni biladigan biladi. Bizni hozir uyda uy qurishimiz kerak. Bu uchun narsalar yig'ish kerak. Menda samovar. Menda 5 ta non bor, tarvuz bor. Non ota meros. Ha? Non ota meros. Nos doda meros. So'kinma. Voy, man ajalim bor. Voy, ota meros urma, tushib ketadi bu yoqdan. Tushirsang men seni urib o'ldiraman. Terisi meniki. Ikkita uchta loy olaylik. Yo'q. Hamma loyini menga ber, men quraman, sen cho'p. Loy, loy, loy yer meros. U men o'ldiraman. Urib ber, urib ber. Hamma ko'jani menga ber. Ko'jam yo'q meni. Anu yer. Berdim. 16tagina yer beribsan. Menga tushmayapti o'zi narsalar. Edit boy. Hozir qanaqa hozir yerdan chiqib kelding? Qanaqasiga? Shunaqasi. Menga loy ber. O, buni o'ldirish kerak emas bizada. O'ldir. Bizada cheksiz ovqat bu. Cheksiz ovqat. Menga farqi yo'q. Voy, menga tushdi. Darajasiga uxladik. Tek qaysi tarafga bo'lib qoldi? Qaysi taraf? Ursang o'zingdan ko'r. Uramadim, o'zim tushib ketdim. Do'stlar, video 9 minut bo'lib ketibdi. Bu videoning ikkinchi qismi chiqishi uchun Kamida bitta like chiqishi kerak. Qo'li kiyishi Edit Boy ham qo'lni tekislaydi. Gips qilaman. Gips. Bu videomizni bu kanal mani qo'lim kiyishib bo'lmasin lekin. Qoch. Hacker YouTube'ga qaytganini biladigan odam qolmadi. Bilmaydigan odam qolmadi. Hacker YouTube'ga qaytishi bilan bir kunda 1000tadan ko'p obunachi. Bir kunda 1000tadan ham ko'p emas. 15 ming yig'di уже bir kunda. Tak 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 tak. Biz esa bir kunda 0 ta obunachi. Nimaga biz odam emasmizmi? Yoki insonmizmi? Loy odam deyman. Sen bitta daraxtli bo'ling, daraxt, yes. Loyli bo'ling, loy. Voy. Voy, man nima deyiladi? Endi kelka bilan uraman. Yana menga tarvuz. Ekranimga uratma. Men tarvuz bor. Tarvuz sotaman 1 kilosi. Do'stlar, bu video juda ham tez o'tib ketdi. Men bitta tovuqni mazza qilib urib oldim. Mana. Menga daraja kerak, daraja. Nima menga daraja tushmaydi. Ursang o'laman. Bu yerda ovqat turishi kerak-ku. Men yer qo'ymoqchiman. Chunki bizlar sahrayin metal yo'q, u degani xohlagan paytimiz qornimiz och paytida, jonimiz kam paytida sakrasa yana shu yerda tirilib olamiz. Chunki bizlar baribir narsalarimiz qaytib beradi. O, tishina loja. Qo'lim qiyshaydi. Garchi Edit Boyni qo'li qiyshiq nomer 1 bo'lgani uchun nikini Edit Boy 404 Edit qo'ygan, chunki kanal nomi Asadboy Edits. Demagin u. Qo'lboy ismini aytaymi? Dema, Asadboy ismini aytaymi? Mani ismim biladi. Kim? Kanalim nomi. Techina Loja. Qo'lboy haqiqiy hayotdagi. Dema aytaman. Qo'lboy MC'ni hayotdagi ismi ne bilishinglarni xohlayapman. Mana agar Qo'lboy kanalida 10 ta obunachidan ko'paysa, men Qo'lboy ismini aytaman. Yo'q. Bir oyda 100 ta obunachi yig'a olsak, o'zim ismimni aytaman. Men yiqqandim. O'zimni kanalimda, mana shu kanalimda hozircha 0 ta obunachi bor. Chunki bizdan bu kanal endi chiqadi. Bitta gap, bu videolar endi 15 minutdan oshib chiqolmaydi. Chunki kanal tasdiqlanmagan. Yo'q. Da. Tasdiqlagandan keyin mazza qilib kerak. Tovuq. Men yemay zaharlansam menga mazzaligi. Mani qornim to'q, lekin men yegim kelyapti. Chunki seni qorning yo'q. Qornim 100%. Obunachilar, shu yerda video tugaydi. Ikkinchi qism chiqishi video tugashidan oldin Qo'lboy MC'ni urib o'ldiraman. Короче, obunachilar, mani keyingi mana shu videoning ikkinchi qismi bitta likedan keyin chiqadi. Bu degani deyarli bitta obunachi. Hammaga xayr.